Tekinga bir sariq kes olish ko'rsataman hozirda. Oson yo'llarni ko'rsataman sizlarga. Mana. Ссылка bosasizlar. Xazinaga kirasizlar. Mana bu yerda serobligi olsanglar bo'ladi. Xohlasanglar letni kes. Xohlasanglar GG material olsanglar ham bo'ladi. Serobliga kraska, kraskasi yo'qlar olsanglar bo'ladi, yuziga olsanglar bo'ladi. Ko'p narsalar bor. Endi yana bitta joyi bor. Robot bosasizlar. Hozir. Короче, shunaqa asoslar bo'ladi. Shu bilan video tugadi. Salomatlik.